Ona. Assalomu alaykum, ona. Men keldim, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, qizim. Hali darsing tugamagandi-ku, nega vaqtli kelding? Ona, sizdan xavotir oldimda, hali ovqatlanmadingizmi? Bolam, muzlatgichda bitta tuxum bor, qovurib kelsang, ikki kishi yeb olamiz. Xo'p, ona, hozir qovurib kelaman. O'zim yoshlab ketdim. Vay, endi nima yeymiz? Deb kulga tashlab ketdim, bolam, seni ko'zingni o'zim yoshlab ketdim, mehrga zorim mani, oh, lolazorim mani, nigohing buncha ma'yus, bag'rim ezding. Zuhraga baqiravergin. Ha, Kozim, nima deysan? Ko'rding shu qizni? Madinanimi? Man Madinani yaxshi ko'rib qoldim. Hop, uni yaxshi ko'rib qolgan bo'lsang, mandan nima xohlaysan? Gulini bilasan qanaqa qizligini. Madinani gulidan himoya qilib yurishing uchun qancha berishim kerak? 200. Ana, qolganini kechga olasan. Bugundan boshlab sinfda bitta partada o'tirasan. Aql o'rgatishing shart emas. Madina, yaxshimisan? Bu Jasur joyi. Jasur joy bo'lgan bo'lsa, endi mani joyim, endi man o'tiraman san bilan. Zuhriya, man joyimga o'tiryapsan. Xo'p, nima bo'pti shunga? Tur, man o'zim joyimda o'tiraman. Jasur, qiz bolalarni teng kelmasangchi, shuncha partada bo'sh joy bor-u. Nima bo'lyapti? Ovozing koridorgacha eshitilyapti. Nimani bo'lishyapsanlar? Ustoz, man Madina bilan o'tirmoqchiman, lekin Jasur man o'tiraman deyapti. Qiz bola bilan o'tirmaydi-yu. Jasur, momo qilmasdan joying topib o'tir. Xo'p, ustoz. Birinchi soat darsinglar bo'lmaydi. Jim o'tirasizlar. Bizni ustozlar bilan yig'ilishimiz bor. Bittangni ovozingni eshitsam, chorak bahoyingni qo'yib bermayman. Tushunarlimi? Ustoz, siz yo'qligingizni umuman bildirmayman. Yig'ilishga bemalol kirib chiqavering. Zuhriya, keyingi soatinglar nima dars? Keyingi soatimiz jismoniy tarbiya, ustoz. Ha, aytgancha, Aliyeva, o'tgan safar jismoniy tarbiyada qilgan muammoing menga yetadi. Bu safar muammo qilmaysan. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman, ustoz. Qo'ng'iroq chalinsa, ovozingni chiqarmay chiqib ketasanlar. Shovqining umuman eshitilmas. Go'zal, ana oq murda boru. Madina aytyapsanmi? O'shani bir koptok bilan yediring, hammani oldida sharmanda bo'lsin. Muammo yo'q. Madina! Nima bo'ldi senga, Madina, ko'zingni och! Suv bering!